Qiz paytim yilda bir qilgan уборка mni 3 kunlab maqtanardim. Hozirlar уборка qilgan xonam bir kunga yetsa, to'ppimni osmonga otaman. Erkak va ayollarga mehnat ulushi taqsimlaganda, ajabo qaysi ahmoq ayol o'rtaga chiqib, "Uy ishlari bizga, bizga" deb qahramonlik ko'rsatdi, a? Ahmoq, sen uddalagandirsan, ammo biz yetisholmayapmiz mana. Uy, kir, ovqat, bola, er, yashashga vaqt qolmayapti. Hammaning nomidan nega gapirasan? Falon pulga oldim, kirlanmasin deb Greenway salfetkalar ishlatishdan oldin bir qator влажный bilan tozalab olaman. Shu darajada birov bizga qadr qiymat bersa edi, olam guliston edi. Yana o'tgan kuni bittasi "Erta erga tegmanglar" degan gapimga norozi bo'lib SMS yozibdi. Men qiynalib bosib o'tgan va o'tayotgan kunlarimdan kelib chiqqan holda xolisona maslahatimni aytgan edim. Ular agar bu uyda ish tugamaydi, ikkinchi jahon urushi tugadi, koronavirus tugadi, lekin uyni ishi tugamaydi. Idishlarni yuvsang, kir, kirlarni yuvsang, supursidir. Endi o'tirib danib malaman deganingda hech bo'lmasa bolang qilib qo'yadi. Uy tozalik istaydi, bola ona mehr istaydi, er ovqat istaydi, hech kim so'ramaydi. Bu xotin nima istaydi deb sizga aytsam, dugonalar, bu hal hol va asab bizda eng kulminatsion nuqtasi "Evingiz nima qilib charchading, uyda o'tirasan-ku" deganda bo'ladi. Shu paytda miyangizda nimadir portlaydi. Zamon kattasi ish supurgi bilan sosam deb xayol qilasiz. Onalarga hatto kasal bo'lish ham mumkin emas. Axir sizda 40 ta joningiz bor. Er 37 isitma qilsa, darrov vasiyatnoma yozishga tushardi. Sizga aytsam, erga tegmagan chigitlar. Otangizni uyida mazza qilib dam olib oling. Chunki mansam yurt degan bahonalar bu yerda o'tmaydi. To'ydan oldin berilgan va'dalar xuddi muzga yozib qo'yishga qo'yilgan bayonga o'xshab qoladi. Dardimiz bir bo'lsa, chetdagi yurakchani qiynamasdan bosib, tiginingizga tez samolyotchani tushirib qo'ying. Kommentlarda dardingizni to'ston qilib o'tirmang. Baribir bizani hech kim eshitmaydi.